Bismillahirrahmanirrahim. Fiqhi qoidalar darsimizdan bugungi sanamiz 18 iyul 2019 yil. O'tgan darsda boshlagan qoidamiz 6-qoida. Eslatib o'tamiz, kitobimizda 100 ta qoida bor. Inshaalloh bular tezda tugaydi. Bularni o'rganib chiqish bilan fiqh haqida va din haqida tushunchalar ancha insonda saviya oshadi inshaalloh. Shuning uchun ham biz bu mavzuni tanlaganmiz. 6-qoida la yunsab ila sakitin qavlun degan qoida edi. Bu qoidaning 2-qismi ham bor, davomi valakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. Bu qoidalarning ma'nosi shuki, sukut qilib o'tirgan odamga bir so'z nisbat berilmaydi dedik. Buni tushuntirdik o'tgan darsda. Ya'ni indamay o'tibdi degani u shunga rozi degani emas har doim ham. Xo'p, xuddi shuningdek, lekin hojat o'rnida sukut qilib o'tirganligi bayon deyiladi dedik. Ya'ni qistab so'ralinyapti bir odamdan. Uni masalan siquvga olib so'ralinyapti. Hozir shuni aytishing kerak deb, hojat bor uni aytilishligiga. Indamay o'tiribdi o'shanda. Ana bu endi bayon deyiladi. Bayon degani o'shanga demak rozi bo'lsa kerak deyiladi keyin. Siquvga olib so'ragandan keyin ham indamay o'tiraversa sukut qilib demak rad qilmayapti gapirilayotgan gaplarni degan bo'ladi keyin. Uni o'tgan darsda misollarni keltirdik. Xo'p. 28-bahsdan o'qiymiz. Ana shu qoidaning 2-qismi bu, ya'ni. Valakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun degan. 2-qismini misollarni keltiramiz. Hojat o'rnida sukut qilib o'tirganligi bayon bo'ladi u. Uni mana bitta misoli. Birinchisi, sukutul bikri inda istimari waliyha bizawaj yu'tabaru min haridon. Bir bokira qiz valisi undan izn so'rayotganda turmushga chiqasanmi palonchaga deb masalan bokira qizdan valisi izn so'rayapti. Sukut qilib o'tirishligi rozilik deb e'tiborga olinadi. Bizda odamlarda haligi gap mana shundan kirib qolgan. Sukut alomati rizo degan narsadan. Aytdik-ku biz buni o'tgan darsda. Bu qiz bolaga mana shunaqangi o'xshagan holatlarda kelgan bu. Ya'ni gapirishga uyalib, ayta olmay o'tiradigan holatlarda ana shunda sukut qilib o'tirganligi roziligiga darak bo'ladi bu. Uni qistovga olib so'rasa ham, siquvga olib so'rasa ham demay o'tirganligi. Lekin u gapni olib, ya'ni sukut alomati rizo deb kim indamay o'tirgan bo'lsa, hammani demak o'sha narsaga roziga chiqarib yuborish to'g'ri emas bu. Qoidam bitta misoli shu. Demak, mana hojat bor hozir bu yerda. Ya'ni uni qizni siquvga olib so'rayapti valisi. Palonchaga turmushga chiqasanmi? Rozimisan deyapti. Indamay o'tiribdi. Ana shu fi ma'radil haja deyiladi. Hojat o'rnida indamay o'tiribdi. Biladiki hozir bu qiz indamay o'tirsa, demak rozi deb o'ylaydida otasi uni nikohlab yuboradi. Shuni bilyaptida qiz indamay o'tiribdi shunga qaramasdan. Demak rozi degan. Xo'p. Ikkinchi bir misol. Sukutul maliki inda qabdil mawhubi lahu aw bil mutasaddiq alayhi yu'tabaru iznan bil qabdi. Og'zaki shaxlayman bu. Masalan, men bir kishiga bir sovg'a berdim yoki sadaqa qildim. Og'zaki falon narsa sizga dedim. Yoki sizga sovg'a yoki sizga sadaqa dedim. Ana shunda uni lekin hali olib ketishga unga izn bermaganmi? Shunchaki sizga deb qo'ydim. Endi shunda u odam boryaptida olib ketyapti haligi narsani. Men qarab indamay o'tiribman. Ana shu olib ketishligiga, qabz qilishligiga izn berganlik hisoblanadi. Indamay qarab o'tirganligim. Men hali unga olib ketavering degan yo'q, shunchaki sizga dedim-da, lekin keyin olib ketishingizga qarab indamay o'tirdim masalan. Demak, men shuni olib ketishingizga roziman degani. Qabz deyiladi bu narsani. Xo'p, kimdir aytishi mumkin-da, nima hozir bu foydasi bor bu gapda desa, chunki sizga deganimdan keyin ham ehtimol qaytib qolishim mumkin-da u narsadan men. Siz hali qabz qilmagan bo'lsangiz. Ya'ni qabz degan qo'lingizga olmagan bo'lsangiz. Lekin siz qo'lingizga olib ketyapsiz shu narsani. Men qarab indamay o'tiribman, bu roziligimni bildiradi. Xo'p, yana bir misol. Sukutu shafi'i inda ilmihi bil bay'i dalalatun ala ridohu bihi va yasqutu haqqu shuf'atihi. Shufa haqida bu misol. Shufani Umdatul Ahkom darsida sharhlagandik. Masalan, men bilan siz ikkalamiz
bir hovlida sherik bo'lib yashaymiz, sotib olganmiz. Ana shunda ikkalamiz bizni bir-birimizga haqqimiz bor deyiladi. Ana shu hovlida ikkalamizni ham haqqimiz bor. Mana shu degani. Shunda aytaylik, men masalan o'zimni hovlidagi nasibamni, hissamni sotib olyapman. Siz shuni bilib indamay o'tiribsiz. Qarab o'tiribsiz shunga siz. Yani mana bu siz indamay o'tirganligingiz hozir hojat bor-ku, chunki aytilish kerak, norozimsiz, aytishingiz kerak. Sizni roziligingizni bildiradi bu narsaga. Va shufa haqqi soqit bo'ladi degani, ertaga kelib nimaga mendan biroq so'ramay sotib yubordingiz uydagi sherikchiligingizni? Axir men bilishim kerak-ku, men kim bilan endi yashayman deyishlikka haqqingiz bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki siz bilib turdingiz-ku, qarab o'tirdingiz indamay. Ha, norozi bo'lsangiz aytishingiz kerak-da. Ana shu shufa haqidagi qoidaning bir misoli bu. Yana bitta misol mana. D misoli. Erkak odam xotini tug'ganda va odamlar uni farzand bilan tabriklaganda indamay o'tiribdi. Mana bu unga shu bolani o'zini nasldan, nasabidan ekanligiga iqror bo'lish hisoblanadi. Undan keyin u uni nafi qila olmaydi. Ya'ni masalan bir odam xotin tug'ayotganda hamma uni qarsak chalib yaxshi tabriklaymiz deb o'tiribdi. Bu odam bo'zarib o'tiribdi-da, keyin 2 kundan keyin o'zi shu bola mendan emas deyapti. Nimaga desa, o'zi shakkim bor edi, shubham bor edi. Shu mendan emas, shu yo'qotinglar shu bolani deyapti. Aytiladiki, yo'q, baribir seni bo'lang bu deyiladi. U tug'ilayotgan paytda yoki shu paytgacha 9 oy nimaga indamay yurding unda deyiladi. Nimaga endi tug'ilib bo'lgandan keyin aytyapsan? Shuncha payt sukut qilib yurdingmi 9 oy? Yoki tug'ilguncha ham, mana tug'ilganda ham hamma seni olqishlab tabriklasa indamay o'tirdingmi? A bo'ling bo'lmasa aytishing kerak edi, hojat bor edi shu. Ana bu qoidaning bitta misoli. As-sukut fi ma'ridil haja bayan. Hojat bo'lib turganda indamay o'tirganligi bayon o'rnida yuradi. Ya'ni bayon degani o'sha narsaga iqror bo'lganlik o'rnida yuradi. Xo'p. Yana bir misol. Sukutul muqarri lahu wal wakilu wal wadi'u yu'addu qabulan ma lam yaruddu sarahatan. لأنه عند الرد الصريح لا عبارة للدلالة في مقابلة التصريح. Bir odamga bir narsa seniki deb iqror bo'linsa, masalan men sizga aytsamki, mana shu telefon sizniki desam, siz muqarrunlah bo'lasiz shunda. Yoki sizni bir narsaga vakil qilsam, yoki sizga bir narsani omonat qo'ysam, o'shanda siz uni qabul qilib indamay olib qo'ysangiz, ochiq rad qilmasdan qabul qilgan hukmimizda bo'ladi, roziman degan hukmimizda bo'ladi. Masalan aytishingiz kerak edi. Nima demoqchi ya'ni? Masalan, men sizga bitta narsani omonatga olib boryapman-da. Shu sizningikida omonatga turib tursin deb sizga tashab ketyapman. Siz indamay bo'zarib olib qoldingiz shu narsani. Ha ham demadingiz, yo'q ham demadingiz. Keyin ertaga men kelib sizdan talab qilsam yo'q bo'ldi narsa deyapsiz. Endi nimaga yo'q bo'ladi? Omonat qo'yib ketdim-ku sizga desam, siz aytasizki, men sizga roziman omonatingizga qo'yishligingizga demadim-ku desangiz. Ana shu gapingiz bekor gap bo'ladi deyapti. To'lab berasiz menga narsani kerak bo'lsa. Nimaga? Chunki men sizga qo'yib ketayotganimda rozi bo'lmasangiz nima biroq aytmadingiz menga. Qo'ymang menga omonatingizni deb. Yoki sizni bir narsaga vakil qilsam, bir ishga. Indamay o'tirsangizda men sizni bo'ldi, vakil bo'ldi shekilli shu ishga desam, ketsam, keyin shu ishni qilgan deb sizni oldingizga kelsam, qilmay o'tirgan bo'lsangiz. Ha desa, men rozi bo'lmadim shu ishni qilishga desangiz. Indamay o'tirdingizki, men sizni shu ishga vakil qilganimda deyman. Indamay o'tirganligingiz shunda rozilikka dalolat bo'ladi. Hojat bor edi chunki bo'lmasam aytishingiz kerak edi. Xo'p. Modomiki ochiq rad qilmasa deyapman. Chunki ochiq rad qilsa, endi uni indamay o'tirganligi dalil deb e'tiborga olinmaydi, ochiq rad qilganligi bo'lganligi uchun bu yerda deyapti. Ya'ni o'sha paytda masalan unga omonat qo'yayotganda yoki vakil qilayotganda yo'q, qo'ying meni bunaqangi mas'ul qilmang deb ochiq aytsa, mayli unda hech qachon uni mas'ul qilinmaydi. Chunki ochiq aytilganda bunaqangi dalolatlar e'tiborga olinmaydi. Dalolat degani sukut alomati, rizo, boshqa degan gaplar. Xo'p, yana bitta misol mana. Xaridor savdodan avval narsani aybini aytilgan paytda indamay o'tirdi. Olib ketdi. Demak, shu aybga rozi bo'lib e'tiborga olinadi. Mana bu ham ko'p uchraydi hayotda. Masalan, men sizga bitta narsani sotdim. Siz shuni oldingizda, ayblarini hammasi sizga xabar qilib chiqdim men. Mana bu yerda bu kamchilik bor va hokazo. Indamay o'tirdingizda ketdingiz. Keyin ertaga kelyapsiz-da, mana bu yerda kamchiligi bor ekan, o'sha narsani aytib kelyapsiz menga kamchiligini.
Ha, men sizga aytamanki, olayotgan paytingizda sizga aytdim men, indamay olib ketdingiz-ku, bo'ldi deyman. Qaytarib olmayman narsani. Ha, chunki hojat vaqti edi o'sha, o'shanda aytish kerak edi. Kamchiligi bo'lsa, sizga yoqmayotgan bo'lsa. O'shanda aytmadingizmi? Endi u kamchiligini ko'tarib kelganligingiz inobatga olinmaydi. O'sha aybga rozi bo'lib olgansiz deb e'tiborga olinadi. Mana adliya qonunlaridan 341-chi qonun Iroq qonunlarida deyapti. Buni muallif o'zi iroqlik bo'lganligi uchun ko'p keltirgan, ya'ni shar'iy qonunlar hammasi Iroqdagi qonunlar shu shar'iy qonunlardan olinganligi uchun misol qilib keltirgan. Shuni bir olishgan degan ekan. Bu bizga qonunga kerak emas, ya'ni. Xo'p, qoida tushunarli bo'ldi, hamma misolni o'qib turishimiz shart emas, keyingi qoidaga o'taveramiz. Xo'p, 7-chi qoida la ibrata bid-dalalati fi muqobalati tasrih. Ochiq lafz turganda dalolatni e'tiborga olinmaydi. Hozirgina aytgan gapimiz. Hozirgina aytgan gapimiz. Ya'ni masalan, aytdik-ku, men sizga bir narsani omonat qo'yib ketayotgandim. Indamay olib qoldingiz. Ana shu dalolat bo'ladiki, siz roziligingizga shu omonatni qabul qilish kerak edik. Lekin agar shunda ochiq aytsangiz, men omonatingizni qabul qilmayman. Qabul qilsam ham yo'qolsa meni boshimni og'ritmang. Meni qarab o'tirishga vaqtim yo'q deb ochiq aytib qo'ysangiz. Shunda men shuni eshitib sizdan shunga qaramay qo'yib ketsam, ertaga kelib bu narsaga bir shikast yetgan bo'lsa, janjal qilib, to'g'on qilib, talab qilishga haqqim bo'lmaydi. Chunki ochiq aytilindi bu yerda. Men mas'ul emasman. Endi olib qoldingiz-ku degan narsadan to'la berishga dalolat olinmaydi. La ibrata bid-dalalati fi muqobalati tasrih. Ochiq gap turganda unaqangi dalolatdan hech qanaqangi e'tibor olinmaydi. Xo'p. Aytayaptiki, dalolatdan maqsad bu yerda bir narsa shunday bir holda turadiki, boshqa bir kishiga ilmni ifoda qiladigan holda turadi, deyapti. Ya'ni yuqoridagi misoldan tushunasiz bu gapni ham. Ya'ni men sizga qo'yib ketayapman omonatni, bu holat shunday ifoda qilyaptiki, siz indamay o'tirganda rozisiz shunga. Ana shu dalolat deyiladi. Indamay o'tirganligingiz dalil bo'lyaptiki, shu omonatni qabul qilib qolishga roziligingizga. Dalolat aslida ana shunaqa ma'noda e'tibori bor. Unga bir o'ziga munosib hukmlar bog'lanadi, o'tdi-ku mana. Lekin agar shu dalolatga ochiq bir lafz teskari kelsa yoki shunga o'xshagan narsalar, unda e'tiborni va hukmni qaratiladigan narsa shu ochiq lafz bo'ladi, dalolat emas deyapti. Chunki ochiq lafz turganda unga muxolif bo'lgan dalolat e'tiborga olinmaydi. Buni bitta misolini keltiryapman. Bir shaxs boshqa odamga bitta sovg'a bersa, masalan, siz menga bitta sovg'a berdingiz. Xo'p, men shuni olsam, o'sha sovg'a qilingan paytda men shuni olganligim sahih bir qabz deyiladi, ya'ni meni qo'limga o'tgan bo'ladi narsa. Agarchi sovg'a qilgan siz uni ochiq qabz qilishga izn bermagan bo'lsangiz ham, dalolatan shunday. Ya'ni men sizga hali oling demadim-ku degan bo'lsangiz ham, menga shuni sovg'a qildingizmi, bo'ldi, shuni olib ketishga huquqim bo'ladi. Dalolatda shu chiqadi. Chunki sovg'a beruvchi bir narsani sizga deganligi o'zi izn hisoblanadi, dalolatda shunday. Ya'ni uni qo'lga olib ketaverishlikka izn bergan hisoblanadi. Ammo agarda unga sovg'a qilgan taqdirda ham uni olishdan qaytarsa, ana unda uni keyin u olishligi sahih bo'lmaydi, chunki bu yerda dalolatga o'rin yo'q, ochiq dalil turibdi. Ya'ni beraman, lekin hozir olmaysiz degan. Ya'ni nima demoqchi qisqasi, og'zaki sharhlay. Men masalan sizga bitta sovg'a berdim. Hozir olasizmi, qachon olasizmi aytmadim. Siz shu zahoti borib olib ketaversangiz bo'ladi, meni gapimdan dalolat olib. Ya'ni meni gapimdan sizga degandan dalil chiqadiki, menga u qachon bo'lsa ham dalolatdan shu chiqadi. Lekin agar shunda men ochiq aytsamki, sizga beraman, lekin bir oydan keyin olasiz desam, siz meni sizga beraman degan gapimni olib hoziroq olib ketib qolishingiz mumkin bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki men ochiq aytib qaytlab qo'ydim bu yerda, bir oydan keyin olib ketasiz deb. Ana shuni tushuntiryaptiki, ochiq lafz turganda u sizga degan narsadan dalolat olib bilganini qilib ketavermaydi. Bunga yana bitta misol keltiraman tushunish bo'lishligi uchun. Masalan, bitta odam bitta qizga uylanyapti. Aslida uylanishligidan dalil chiqadiki, qiz uni ko'yindi, to'g'rimi? Ota masalan kuyovga qarab shu qizni senga nikohladim degandan keyin qiz uniki. Shu dalolatdan shu chiqadi. Nikoh dalolatidan shu chiqadi. Albatta, endi o'sha zahoti unga halol, o'sha zahoti unga teginishligi mumkin, o'sha zahoti olib ketishligi mumkin uyiga uni. Halol.
nikohda dalolatidan shu chiqadi chunki. Lekin endi agar ana shunda qizni valisi nikohlasa-da ochiq aytib qo'ysa, sizga nikohlayman qizni, lekin olib ketmaysiz hali. Bizni yumushimiz, ishimiz bor. Bu qiz biz bilan bir oy yashash kerak. Nikohlab qo'yamiz, mayli, lekin bir oydan keyin olib ketasiz deb ochiq aytsa, siz shunda xo'p degan kishi bo'lib, ha nikoh qilgandan keyin o'zim bilaman nima qilishdi deb dalolatidan olib nikohni xo'p deb turib, keyin bilganingizni qilib olib qochib ketishingiz mumkin bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki ochiq shart turganda siz u nikohni dalolatini bu yerda olib olib amal qilishingiz mumkin emas. Ochiq shart qo'ygan bu odam sizga. Ana shu ham bitta qoidaning ma'nosi. Misoli: La ibrata bid dalala fi muqabalati tasriy. Demak, biz bir hukmdan shunday chiqayotgan bir dalilga qachon amal qilsak bo'ladi? Ochiq unga bir qarshi istisnolar yoki shartlar bo'lmasa. Agarda ochiq bir hukmga istisnolar, shartlar bo'lsa, o'sha shartlarga amal qilib, keyin undan keyin biz o'sha hukmdan chiqayotgan dalolatga amal qilishimiz joiz bo'ladi. Xo'p, endi bu yerda mana qonun, Iroq qonunining 772-moddasini keltiribdi. Bu ham muhim emas bizga Iroq qonuni. Shu shar'iy qonunlarga muvofiqligini tushuntiryapti, ya'ni. Xo'p, 30-bahs. Xo'p, bu 7-qoidaga tegishli yana bir kichkina qoida bu ham. La ibrata litasrihi ba'dal amali bid-dalala. Dalolat bilan amal qilib qo'ygandan keyin ochiq aytishlikda e'tibori yo'q. Ya'ni masalan, yuqoridagi nikoh misolimizda qaraylik. Nikoh vaqtida masalan men uylanayapman. Xotinimning dadasi aytdiki, mana shu qizni senga nikohingga topshirdim dedi. Olib ketamanmi hozir, bir haftadan keyin olib ketamanmi aytmadi. Endi men shu nikohni dalolati bo'yicha amal qildim. Ya'ni bo'ldi, olib ketar ekanman hozir deb o'yladim-da, taraddudimni ko'rib xotinni olib ketyapman masalan. Endi nikoh o'qib bo'lib, shu hamma narsa bu bo'lgandan keyin, dalolatdan keyin u aytayaptiki, men endi hali qiz dadasi. Ya'ni bermayman hozir qizni. Bir oydan keyin olib ketasizlar, deyapti. Ana shu aytayaptiki, dalolat bilan o'zi ish bitib bo'lgandan keyin, keyin ochiq aytilishlik e'tiborga olinmaydi. Ha, demak, qoidamiz tushunarli bo'ldi. La ibrata litasrihi ba'dal amali bid-dalala. Dalolat bilan ish bitib bo'lgandan keyin, keyin ochiq aytish u e'tiborga olinmaydi. Ya'ni haligi urush tugagandan keyin qahramon bo'ldi deydi-yu, shunga o'xshagan gapdi bu. Unaqangi urush tugagandan qahramon bo'lish qahramonlik hisoblanmaydi. Hozir mana qoidani ma'nosi shu qisqa qilib aytganda. Xo'p. Bu misollarni keltiribdi, o'qib o'tirmaymiz, ya'ni shart emas. Keyingi bahsga o'tamiz. Furu'ul qoida va tatbiqotuha degan 31-chi. Xo'p. Bir insonni masalan qo'chqori bor, qo'yi. O'sha qo'yga o'lim xavfi bor. Kasal bo'lib o'lyapti mana qo'y. Inson uni bir inson ko'chada ko'rib qoldida, masalan meni qo'yimni ko'rib qoldi, o'lyapti, chalajon bo'lib yotibdi. Suv yubordi mendan so'rab o'tirmasdan. Endi harom o'lmasin dedi-da. Ana shuni suygani halol bo'ladi, lekin yeyish harom bo'ladi. Fayahrumu akluha deyapti, qarang. Suv yuborgani yaxshi qildi, mayli. Yeyish harom bo'ladi, chunki u uni mulki emas u. Harom o'lmasin, suv yuborgani yaxshi. Va uni keyin o'sha suyuvchisi unga uni to'latilmaydi. Bu istehson qonunidan olinadi bu narsa, deyapti. Buni usul fiqhda gapirganmiz, istehson. Ya'ni aytmoqchiki, qisqasi, suyganligiga unga birovning mulkiga tajovuz qilding deyilmaydi. Chunki ularda hozir harom bo'lib. Unga to'latilmaydi, deyapti. Lekin yeyish harom bo'ladi u odamga uni. Chunki u moliki tomonidan dalolatdan izn berilgan unga. Ya'ni suyishga dalolatdan izn berilgan. Nima demoqchi? Ya'ni masalan, o'zi holdan ma'lum degan. Har qanday odam o'sha paytda qo'yi harom o'layotgan bo'lsa, albatta aytadiki, suv yuboravermabsiz-da deydi, to'g'rimi? Harom o'lgandan ko'ra o'tirasizmi qarab, suv yuboravermabsiz-da deydi. Dalolatan ma'lum, o'zi roziligi egasi unga. Dalolatan degan o'zi voqelikdan, hayotdan o'zi ma'lum. Shuning uchun uni suv yuborishiga izn berilyapti, birodi qo'yini bo'lsa ham, molini bo'lsa ham. Lekin yeyishiga izn berilmayapti. Nima uchun? Chunki yeyishiga u dalolatan hamma izn beravermaydi-da. Go'sht egasiga berish mumkin-ku.
kim huquq beradi yuborishingizga uni so'yib masalan? Shuning uchun ham so'yishga izn berilyapti dalolatdan. Lekin yeyishga izn berilmayapti. Chunki uni mulki emas u. Xo'p. Xo'p, yana shunga o'xshagan qoidalar keltirilibdi. Bu bitta misol bilan aslida tushunarli bo'ldi. Iroqning qonunlarini keltiribdi. Ular muhim emas bizga, ya'ni. Xo'p, keyingi qoidaga o'tamiz. Al-qoidatu samina, 8-chi qoida. Zikru ba'di ma la yatajazza'u ka zikri kullihi. Bu ham ajoyib bir qoidalardan. Maydalanmaydigan narsani ba'zi juzini zikr qilish uni hammasini zikr qilishga o'xshaydi. Nima degani bu? Masalan, bir butun narsa bor, maydalanmaydi. O'shani ba'zi qismini zikr qilganingiz hammasini zikr qilgan bo'ladi. Misol bitta oyatdan. Alloh taolo Qur'onda "Va yabqa vajhu robbika zil jalali val ikrom" deydi. Zil jalali val ikrom Robbingizning yuzi boqiy qoladi deydi. Qarang. Allohning yuzi boqiy qoladi deyapti. Allohning yuzi bitta sifati Alloh taoloning. Lekin bu bo'linadimi Allohdan? Ya'ni ajraladimi Allohdan? Juzlanmaydi-ku bu narsa, ya'ni maydalanmaydi-ku. Boshqa joyi masalan halok bo'lib ketib, bir yuzigina boqiy qolib ketmaydi-ku. Demak, ana shunda biz tushunamizki, bu maydalanmaydigan narsani ba'zi qismini zikr qilinganligi uni hammasini zikr qilgan o'rniga o'tadi. Demak, Allohning yuzi boqiy qoladi degani zoti boqiy qoladi degan bo'ladi. Chunki maydalanmaydi-ku, u yog'i halok bo'lib ketib, bu yog'i boqiy qolib ketmaydi-ku. Tushunarlimi? Ana qoida, demak, menimcha mana shu misolni eslab qolsanglar, shundoq zihnda shakllanadi qoida. Zikru ba'di ma la yatajazza ka zikri kulli. Juzlanmaydigan narsani ba'zi qismini zikr qilish, ya'ni maydalab bo'lmaydigan narsani ba'zi qismini zikr qilish, uni hammasini zikr qilish o'rniga o'tadi. Qoidaning sharhi. Xo'p, mana bu qoidani avval o'tgan bir qoidamizga tatbiq qilsak ham bo'ladi, deyapti. Ya'ni kalomni amal qildirish uni e'tiborsiz qoldirishdan avlo degan qoidani o'tdik-ku biz. Shunga o'xshayapti bu qoida ham hozir. Ya'ni modomiki kalomni ishlatish imkoni bormi, hammasiga ishlatamiz. Uni o'sha bir juziga ishlatib qolgan juzini e'tiborsiz qoldirmaymiz deganida, ya'ni. Ha, agarda bir narsa masalan maydalanishni qabul qilmaydigan narsa bo'lsa, hammasini iroda qilyapti deb olinadi, deyapti. Chunki gapiruvchining kalomini lag'udan va bekor gap deyishda ham biz shunda saqlab qolgan bo'lamiz. Misol tarzida aytamiz buni. Ya'ni shu gapni hozir shuni o'taylik. Men masalan qulim bo'lsa, shu qulimni yarmi taloq, yarmi ozod desam, shu qulimni yarmi ozod desam, meniki o'zi bitta u, sherigim yo'q. Nima bo'ladi meni gapim? Qulni yarmi ozod, yarmi qul bo'lishi mumkinmi? Bu narsa mumkin emas. U yarimta bu yarim ozod, yarmi qul degan narsa bo'lmaydi hech qachon. Juzlanmaydi bu. Maydalanmaydi. Shuning uchun endi meni bu gapimni tashavorlanmaydi. Ma'lul kalam avla min ihmalihi degan gapni o'tdik-ku qoidani yuqorida. Ya'ni modomiki bitta gapni bitta odam gapirgandan keyin uni kalomni bir manfaatli narsaga olish avlo bo'ladi uni tashavorgandan ko'ra. Modomiki imkon bo'lsa deb o'tdik. Shuning uchun meni bu gapimni shunday tushuniladiki, qulning hammasi ozod deb tushuniladi. Nima uchun? Chunki yarmi ozod, yarmi ozod emas bu bo'lmaydi hech qachon. Qulni hammasi ozod deb ketadi. Mana shu qoidaga bitta misol bu ham. Qulning hammasi ozod ketadi. Yoki masalan, xotiniga qarasa debdi odam, xotinini yarmi taloq desa, nima bo'ladi? Hammasi taloq bo'ladi. Chunki taloq xotinni yarmiga tushmaydi, hammasiga tushadi. Hozir demak, mana juzlanmaydigan narsani ba'zi qismini ishlatilsa, u hammasiga tushgan bo'lib qoladi. Xo'p, chunki oqil odamni kalomida uni e'tiborsiz qoldirilmaydi-da, uni shu to'liqligicha olinadi, deyapti mana. O'zini kalomida eshitayotgan odamga nimadir bir manfaatni foyda qilib gapiradi odam. Demak, bir narsadan bir juzni zikr qilganligi u juz maydalanishlikni qabul qilmasa, u hammasini zikr qilgan deb olinadi, deyapti mana. Hop, bu narsa mana lug'a arabiyani uslublaridan kelib chiqqan, deyapti. Ya'ni arab tilidan olingan qoidalardan bu. Zikrul juz va iradatul kul deyiladi. Bir juzni zikr qiladida bir narsani, lekin hammasini iroda qiladi, nazarda tutadi. Masalan, zihor kafforatida. Ya'ni zihor degani bitta odam xotinini onasiga o'xshatib qo'ysa, "Sen menga onamdek haromsan" desa, zihor deyiladi shuni. Shunga Alloh taolo kafforat berish kerak degan
Hozir bizga tegishli joyi shu kafforat degan joyi. O'shanda qisqasi Alloh taolo qul ozod qilish kerak degan kafforatiga. Xo'p, qotillikning kafforatiga bir odam bilmasdan bitta odamni xato yo'li bilan qotil qilib o'ldirib qo'ysa, unga ham qul ozod qilish kerak degan. Lekin o'shanda mu'min qul ozod qilish kerak degan. Tahrir raqoba degan o'shanda qulni qisqasi. Bo'yin ozod qilish kerak degan. Biz mavzuni kerakli joyini e'tiborga olaylik. Qisqasi Alloh taolo kafforatlarda bo'yin ozod qilish deb gapiradi. Raqoba bo'yin degan. Bo'yin ozod qilish. Endi bir qulni faqat bo'yinini ozod qilib, uni qolgan badan qismini qul qilib qo'yish imkoni bormi? Ozod bo'lgandan bo'yini ozod bo'lsa, qolgan joyi ham ozod ketadi. Ana shuni aytayapti. Alloh uni hozir bo'ynini zikr qiladi-da, hammasini istaydi. Bo'ynini ozod qil degandan hammasini ozod qil degan narsa nazarda turgan bo'ladi. Xo'p. Shuning uchun ham qarang. Haligi hadislarda keladi masalan. Jannatda bir kamon yoki bir qamchisi bir o'rni insonni deyiladi. Mawdi'u sawti ahadikum fil janna khayrun min ad-dunya wa ma fiha deyilgan. Jannatda bir odamni shundaybda qamchini o'rnichalik joyi bo'lsa, ya'ni bu qancha bo'ladi? Chiziq deganida chiziq. Qamchini buni tashlasangiz bitta qancha o'rin oladi? Bitta chiziq bu, bitta oyog'i sig'maydi unga ehtimol. Ana shuncha jannatda joying bo'lishi deyilgan. Dunyodagi barcha narsadan yaxshi deganlar. Ana shu hadisda ham shu qoidani ishlatsangiz bo'ladi. Nima uchun? Chunki jannatda bitta oyog'imiz sig'ib, qolganimiz sig'may, unaqa qilib yashalinmaydi-ku. Kirsak bir butun kiramiz jannatga, to'g'rimi? Yarimiz jannatda, yarimiz do'zaxda qolib ketmaymiz. Kirmasa bir butun kirmaydi odam, kirsa bir butun kiradi. Juzlanmaydi jannatga kirish. Demak, hozir hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam birlaringni jannatda bir qamchidek o'rni bo'lishi dunyo undek narsadan yaxshi deganliklari bildiradiki, chunki qamchidek o'rning bo'lsa ham jannat seniki degani. Chunki qolib ketmaydi hech qachon, qamchidek joyga oyog'ini bosib qolgan tashqarida. U juzlanmaydi jannatga kirishlik, ya'ni. Xo'p. Demak, bu yerda hozir mavzuga qaytamiz mana. Quldan maqsad bo'yinni ozod qildi-da, qulni ozod qildi degan. Erkakmi, ayolmi? Uni hozir ba'zi juzini ishlatdi, bo'yinini ozod qildi. Uni hammasini nazarda tutdi. Xo'p, qoidani endi tatbiqiga bir misollar keltiramiz deyapman. Masalan, bir qatl qilingan shaxs bor, o'ldirib ketilgan odam. Shuni ortidan qolgan valilari, ya'ni oshna urug'lari qotildan qasosni yarmini soqit qildik desa. Qasosni yarmini soqit qilib bo'ladimi? Ya'ni haligi qotilni yarmini o'ldirib, yarmini tirik qoldirish imkoni bormi? Yo'q. Shuning uchun nima qilinadi? Qasos hamma soqit qilib ketadi. Chunki uning imkoni yo'q-ku yarmini soqit qilib, yarmini qoldirish deydi qasosni. O'ldirsa o'ldirilish kerak, bo'lmasa tirik qoldirilish kerak. Hozir bu yerda biz nima uchun endi qasosni undan soqit qo'yaryapmiz? Bir yo'la o'ldirib qo'yaveraylik demayapmiz. Chunki aytdik-ku, bu odam hozir yarmini soqit qildim deganda uni gapini biz amalga olishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun ham hammasini soqit qildim degan ma'noga olamiz. Agar hozir qasosni umuman ijro qilsak bu yerda to'liq qilib, uni gapi manfaati bo'lmay qoladi gapirishligida. Ihmalul kalam avvalo men ihmal dedik. Bir gapni gapirganda bir odam buni qandaydir bir manfaat ustiga olish, uni shunday tashlab yuborishdan yaxshi bo'ladi. Agar uni biz shundayligicha o'ldirib qo'ysak, bu gapni tashlab yuborgan bo'lib qolamiz-da, ya'ni yarmi ozod, yarmi qatl qilinadi degan gapdi. Chunki qasos juzlanmaydi deyapti mana. Xuddi shuningdek, qotilni agarda haligi o'ldirilgan jabrlanuvchini oshnalaridan biri af etib yuborsa, qasos endi soqitib ketadi, hamma af etgan hisoblanadi deyapti mana. Hattoki qolgan haligi nimalar o'ldirilgan odamni qarindoshlari uni af etmagan bo'lsa ham qolgan merosxo'rlar u diyaga ularda haqqi bo'ladi xolos deyapti. Ya'ni masalan bir odam o'ldirib ketilindi. Uni ortidan bir 5 ta aka-ukasi bor. Shu aka-ukalardan bittasi men af etdim shu ukamni qotilini deyapti masalan. Qolgan 4 tasi hali af etgani yo'q. Aytayaptiki, bu af etish juzlanmaydi-yu, af etsak bir yo'l af etilish kerak, bo'lmasa af etilmaslik kerak. Shuning uchun hozir bu qotil bitta shu akasini gapi bilan af etilgan bo'lib ketadi. Qolganlari garchi hali af etmagan bo'lsa ham. Xo'p, qolganlariga nima qilinadi? Diya beriladi. Pul to'lanadi, tovon puli ya'ni. U diyaning o'rnida gapirilgan.
Juzlanmaydigan narsani qisqasi mana bir juzini gapirganda uni hammasini gapirgan o'rniga o'tib ketyapti qisqasi mana. Xo'p, mana bu yerda Iroq qonunini keltiribdi, bu ham bizga kerak emas. Xo'p, 34-chi bahsda aytadi. Zik hukmu zikri ba'di ma yatajazza. Endi juzlanadigan narsani ba'zisini zikr qilsachi, uni ham hammasi deymizmi yoki o'sha juzini o'ziga hukmni joriy qilamizmi? Ana shu haqida. Ammo endi aytyaptiki, mana juzlanadigan narsani zikr qilgan bo'lsa kishi, u hammasini zikr qilgan devorilavermaydi. Hukm faqat o'sha juziga aytilgan joyigagina sobit bo'ladi, hammasiga emas deyapti. Misol tarzida aytaman, mavzu kirishdan avval. Bitta odam bir odam o'ldirib qo'ysa, diyasi qancha dedik? 100 ta tuya to'lash kerak, 100 ta tuya. Xo'p, 100 ta tuya juzlanadimi? Ya'ni bo'lsa bo'ladimi uni? Bo'lsa bo'ladi, bitta, ikkita, uchta, to'rtta qilib. Ana shunda masalan, haligi o'ldirilgan odamni ortidan qolgan oshna og'aynlari aytsaki, biz qotildan 100 ta tuyani 50 tasini kechdik desa, bu bo'linsa bo'ladigan narsa-ku, 100 ta, 50 ta. Ana shunda bu hammasini kechgan bo'lib ketmaydi bu. Ba'zini kechgan, hammasini kechgan bo'lib ketmaydi, chunki bu juzlanadigan narsa. U o'sha kechgan qismigina kechilgan bo'ladi, qolgani aslida qoladi. Ya'ni to'lash kerak bo'ladi. Xo'pchilik, masalan, hozir men qarz misolini keltirayotgan. Xo'p, og'iz aka aytsak tushunarliroq bo'ladi. Masalan, meni sizdan qarzim bor. Qarz, masalan, 100 dollar qarzim bor. Siz aytayapsizki, shuni 50 dollarini men kechdim deyapsiz. Juzlanadimi bu? Juzlanadigan bo'linsa bo'ladimi? Bo'linib berilsa ham bo'ladigan narsa-ku, masalan. Bo'linsa bo'ladigan narsa bo'lganligi uchun uni yarmini zikr qilganda, hozir yarmini kechdim desangiz, hammasini kechgan bo'lib ketmaydi. Chunki bu maydalansa bo'ladigan narsa. Uni o'sha kechgan qismigina kechiladi, qolgani lozim bo'ladi. 50 dollarini kechdim desangiz, yarmini 50 dollarini kechgan bo'lasiz, qolganini men sizga to'lab berishim kerak bo'ladi. Xo'p, mana aytayapman hozir. Agar doin, ya'ni qarz beruvchi odam qarzdorga yarim dayinni kafil bo'lsa, kafolat yarim dayinga sahih bo'laveradi deyapti. Hammasiga kafolat bo'lgan hisoblanmaydi u. Chunki qarz miqdori juzlanishlikni qabul qiladi. Hukm o'sha juzga zikr qilingan juzgagina sobit bo'ladi. Va xuddi shuningdek, ba'zi qarzga kafil bo'lsa, o'sha kafilligi ham sahih bo'laveradi. Qarzdorni ba'zi qarzidan zimmasini xoli qilgan bo'ladi va o'sha xoli qilishligi sahih bo'ladi deyapti. Ya'ni masalan, meni bitta odamdan falon sum qarzim bor. 10 ming qarzim bor bitta odamdan masalan. Siz kelyapsiz, shunda menga yordam qilmoqchi bo'lyapsiz. Aytayapsizki, hali pulni egasiga shu odamdan qarzini yarmini men ko'tardim deyapsiz. Endi shunda siz hammasini ko'targan bo'lib qolmaysiz. Nima uchun? Chunki u juzlanadi. Kafil bo'lish qarzga juzlanadi. Yarmiga kafil bo'lishingiz mumkin. 3 dan 1 ga, 4 dan 1 ga, 5 dan 1 ga, hokazo. Bu juzlanadi, shuning uchun ham kafil bo'libdi degan gapni olib, men sizga tunkab qo'yish haqqim bo'lmaydi. Bo'ldi, palonchi odam kafil bo'ldi menga deb. Chunki siz yarmiga kafil bo'ldingiz, bor yo'g'i. Hammasiga kafil bo'lganingiz yo'q. Bu juzlanadigan narsa, uni juzini gapirilganligi, hammasini gapirganligini bildirmaydi. Xo'p. Keyingi qoidani ham o'qib qo'yamiz, vaqtimiz yetkancha. 9-chi qoida: Al-mutlaq yajri ala itlaqihi ma lam yaqum dalilu taqidi nassan aw dalalatan. Mutlaq kalima mutlaqligicha yuradi. Modomiki unga qaytlangan dalil kelmasa yoki dalolat kelmasa. Bu nima degani, og'zaki tushuntirsak avvalambor. Masalan, Alloh taolo Qur'onda qul ozod qildi. Qul ozod qil deganda ana shu mutlaq deyiladi. Mutlaq degani uni qaytlanmagan. Qanaqa qul? Masalan, erkak qulmi? Yoshi nechida bo'lishi kerak? Rangi qanaqa bo'lishi kerak? U qul musulmonmi, kofirmi? Bu narsalar birontasi qaytlanmagan. Qaytlanmagan degani shart qilinmagan. Shart qo'yilmagan narsani mutlaq deyiladi. Ya'ni mutlaq degani shu qo'yib yuborilgan shundayligicha uni o'z holiga tashlangan degani. Ana shunda kelib hech kim o'zicha bunda shartlarni ko'paytirishga haqqi yo'q. Alloh qul ozod qil degan bo'lsa, qul ayol bo'lish kerak,
qul aqlli qul bo'lish kerak, qul erkak bo'lish kerak, yoshi paloncha bo'lish kerak, rangi paloncha bo'lish kerak, u bo'lish kerak, bu bo'lish kerak, deyishga haqqi yo'q hech kimni. Qayerdan olyapsan bu shartlarni deyiladi. Mutlaqni mutlaqgacha joriy qilish kerak. Ya'ni amalga olish kerak. Ana shu narsa, mana yana bitta misol sizga Qur'ondan. Bani Isroil tushunmagan narsa shu edi. Alloh ularga innalloha ya'murukum an tazbahu baqara dedi. Musa alayhisalom shunday dedilar ularga. Alloh sizlarga bir baqara so'yishni buyuradi. Baqara bitta sigir degan. Bu mutlaqdi qarang. Mutlaq nima degani? Ya'ni ayyi baqara degani. Har qanday sigir, farqi yo'q qanaqa sigir bo'lishligi. Xo'p, endi ular kelyapti-da, ana shuni qaytlab tashadi o'zlaricha. U sigir qanaqa bo'lish kerak? Rangi qanaqa bo'lsin ey Musa? Semiz bo'lsinmi, ozg'in bo'lsinmi, yoshi nechta bo'lsin? Ana shu narsani o'zlaricha qaytlab o'rishdi. Alloh oxiri ularga qiyin qilib tashladi. Shunday bir sigir deb buyurdiki, o'zlari ham zo'rg'a topib oxiri so'ydilar o'shani. Nima kerak edi shu? Alloh o'zi shunday mutlaqligicha aytib qo'ygan narsani kelib, har xil narsalar bilan qaytlash. Bani Isroil mana shuni tushunmadi. Hozir qoidani misollanishi bo'ladi. Bir narsa mutlaq gapirilsa, uni mutlaqligicha joriy qilish kerak. Unga har xil qo'shimchalar qo'shmaslik kerak, ya'ni. Xo'p. Modomiki shu qaytlanganlik dalili kelmasa, ochiq o'zi bir dalilda yoki bir dalolatda deyapti mana. Ya'ni masalan, qul ozod qil deganda ba'zida Alloh taolo Qur'onda ba'zi ahkomlarda, hammasida emas, raqobatin mu'minatin deb keltiradi-da masalan. Ba'zi masallarda mu'min qul ozod qilishligi shart qiladi. Agar demak, Allohning o'zi bir narsani shu qaytlab qo'ysa, ana u qaytga albatta amal qilish kerak bo'ladi. Xo'p, o'zi mutlaq bilan muqayyatni ta'rifi deb berdi mana. Mutlaq nima degani? Shunday bir lafz bo'ladiki, mutlaq o'z jinsidan ko'p narsalarga dalolat qiladi. Yuqorida aytganimizdek, masalan, qul desangiz, qul jinsidan har xil qullar kirib ketadi ichiga. Ayol, erkak, yosh, qari, musulmon, kofir, hammasi kirib ketadi. Ana shu o'z jinsidan ko'p narsalarga dalolat qiladi degani. Yoki shunday bir lafzki, muayyan bo'lmagan bir juzlarga dalolat qiladi. Bu ham xuddi shunday yuqoridagidek. Qul desangiz, muayyan emas, har xil qullarga dalolat qiladi. Lafzda bir qaytlanmagan bo'ladi. Masalan, rajul desangiz, hamma erkaklar kirib ketamiz ichiga. Oq, qora, yosh, katta, hammasi kirib ketadi. Yoki rijal desangiz ham xuddi shunday. Ana shu mutlaq degani. Uni qaytlamadi. Muqayyad nima degani? Muqayyad shunaqa narsaki, bir lafz bo'ladi. O'z jinsida u ham bir ko'p narsalarga dalolat qiladi, lekin qaytlab qo'yilgan bir sifat bilan dalolat qiladi. Masalan, mu'min erkak desangiz, buni ichiga ham ko'p erkaklar kirib ketadi, lekin qaysi sifat bilan qaytlab qo'yilgan erkaklar kiryapti? Mu'minlik sifati bilan qaytlangan erkaklar kiryapti. Erkak desangiz, undan ham ko'proq kirib ketadi, to'g'ri. Lekin mu'min erkak desangiz, endi ozroq bu doira torayadida o'sha mu'minlik sifati bilan qaytlangan erkaklargina bu gapingizni ostiga kiradi. Xo'p, mana shu muqayyat ta'rif bo'ladi. Qaytlanilgan degani. U ham ko'p o'z jinsidagi narsalarga dalolat qiladi, lekin bir sifatlar bilan qaytlanib dalolat qiladi deb. Yoki lafz shunday narsalarga dalolat qiladiki, o'z ichidagi bir juzlarga dalolat qiladi, lekin muayyan bo'lmaydi u ham. Uni qaytlanganligi qaytlangan narsasigagina qo'shilib keladi. Masalan, rajulun misri desangiz, muayyan odam nazar tutmayapsiz, hamma misrliklar uncha kirib ketadi. Lekin boshqa misrlik emas odamlar bu gapni ichiga kirmaydi. Yoki rajulun yamaniy desangiz, yamanlik odam. Muqayyad demak, ana shu qaytlangan narsadan boshqasi unga kirmaydi degani. Qaytlangan narsadan boshqasida u ham o'zi mutlaq bo'ladi. Ya'ni bu bir narsani tushuntirib berdi hozir. Muqayyad gohida o'zini ichidagi narsalarga nisbatan ham mutlaq bo'lishi mumkin. Masalan, misrlik odam desangiz, odamzod ichiga nisbatan muqayyad u. Odamzod ichidan misrlikni qaytlab qo'yapsiz. Lekin misrliklar ichida mutlaqmi? Hamma misrlik shuncha kirib ketadi. Mana shuni tushuntiryapti. Mutlaq gohida muqayyad bo'ladi. Muqayyad gohida o'z ichida mutlaq bo'ladi. Ha, bima'na anna al-muqayyad yu'tabaru muqayyadan bil qayd al-mawsuf bi deyapti. Muqayyad ya'ni o'zida o'sha qo'shilib kelgan qayd bilan muqayyad bo'ladi. Uni boshqa narsaga qaytlash joiz emas, dalilsiz. Masalan, yamanlik kishi desangiz, shu jinsi uni yamanlikka qaytlanib qoladi. Ammo boshqalar bu narsaga kirmaydi. Boshqalar unda mutlaq bo'ladi deyapti. Xo'p,
mutlaqning hukmi, ya'ni nima qilish kerak agar bir kalom mutlaq kelsa, uni mutlaqligicha joriy qilish kerak. Ya'ni uni o'zicha qaytlamaslik kerak. Illo qachon dalil bo'lsa, uni qaytlashga ochiq bir dalolat bo'lsa, shundagina qaytlasa bo'ladi. Ana unda hukmga sobit bo'lishligi mumkin bo'ladi. Mana shu mutlaqlikda haligi mana qul ozod qil degan Alloh taolo aytdik, mana zihorda kafforatida mutlaq kelgan bu. Hop, demak buni qaytlab qo'yishga haqqi yo'q hech kimni. Ayol qul, erkak qul, musulmon qul, kofir qul, qanaqa bo'lsa ham bitta qul ozod qilsangiz bo'ldi. Ko'rasizmi, qoidalar Qur'on sunnatda kerakdi bizga bu tahlil qilishdi ularni. Xuddi shunday, ayol kishi mana eri o'lib, idda o'tirsin deganda Alloh taolo o'shanda eri o'lgan ayollar deb mutlaq keltirgan. Demak, har qanday eri o'lgan ayolga idda vojib. U ayol eri bilan yashab, eri unga duxul qilganmi, duxul qilmaganmi, kichkinami, kattami, har qanday ayol. Ayol eri o'ldimi, idda o'tirsin degan Alloh taolo. Ana bu mutlaqligicha olinadi, demak. Mana vallazina yutawaffawna minkum va yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna 14 ashhurin va 10 degan. Sizlardan kimiki vafot etib, ortdan xotinlari qolsa deyapti. Xotini deyapti. Umumiy bu. Yosh xotin, qari xotin, juvon xotin, qiz xotin yoki uylanib turib unga qo'shilgan yo hali qo'shila olmay o'lib qolgan xotin, farqi yo'q. Hammasi iri o'lgandan keyin idda o'tirish kerakligini bildiradi. To'g'ri mumkin. Lekin agarda mutlaqni qaytlashga dalil kelsa o'zi, albatta u qaytni e'tiborga olish kerak bo'ladi. Hukm o'sha qayt bilan sobit bo'ladi. Masalan, Alloh taolo merosni taqsimlashda avval vasiyatni berib, keyin meros taqsimlanglar dedi. Yoki o'ligida qarzlari bo'lsa, avval qarzlarini to'lab, keyin merosini bolchaqasiga taqsimlanglar dedi. Ana shunda vasiyatini berib, birinchi o'rinda deyapti. Keyin meros taqsimlanganda. Hozir qarasak, mutlaq bu yerda. U vasiyat qanchaligini aytmagan. Demak, masalan, endi bir odam o'layotganda jamiki mol vasiyat qilingan deb ketsa-chi? Masalan, men o'layotganimda aytgan bo'lsamki, jamiki mol vasiyat degan bo'lsam. A shunda ham endi mana Alloh aytgan, birinchi vasiyatni berish kerak deb turib, hamma molimni men vasiyatga berib yuborilsa, u merosxo'rlarga nima qoladi? Ana shu uchun bu vasiyatda hozir mutlaqligini, vasiyat degan kalimani mutlaqligini haris qaytlagan bo'lsa, dalil kelgan 3dan 1 qismi, Umdatul Ahkom darsida o'tdik buni ham. Bir odam vasiyat qilsa, qancha narsa vasiyat qilishga haqqi bor? O'layotgan chog'ida 3dan 1 molini vasiyat qilishga haqqi bor, undan ortiqchasiga haqqi yo'q, chunki merosxo'rlarda ham haqqi bor bu yerda. Vasiyat begonaga qilinadi-da, 3dan 1ini qilishga haqqi bor. Mana Sa'd ibn Abu Waqqosda hadis kelgan unda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 3dan 1 moldan ko'pini vasiyat qilmoqchi bo'lganda Sa'd qaytarganlar. Mashhur hadis. Ana shu hadis bilan o'sha Qur'onning mutlaqi qaytlanadi. Hanafilarda ham boshqa ulamolarda ham shunday deyilgan bu. Ya'ni demak, o'sha oyatdagi birinchi o'lgan odamni vasiyatini ijro qilib, keyin merosini taqsimlanglar deganda vasiyatni mutlaqligini biz nima bilan qaytlab qo'yamiz? 3dan 1 molini 3dan 1 qismigagina qaytlab qo'yamiz. Bir odam o'lganda o'sha vasiyatini ijro qilamiz birinchi darajada. Qachon? Agarda uni vasiyati 3dan 1 moldan oshmagan bo'lsa. Molini 3dan 1dan, ya'ni. Oshgan bo'lsa 3dan 1nigini qilamizda, qolganiga vasiyatini amalga oshirmaymizda, merosxo'rlarga taqsimlab beramiz. Xo'p. Demak, mutlaqni mutlaqligicha yurgizish kerak mana shunaqa qilib dedik. Xo'p, muqayyat hukmi nima? Endi muqayyat hukmi. Unga ham o'sha qaytiga ko'ra qayta taqozo qilgan hukmga ko'ra amal qilish kerak. Vujubul amal bi mujabil qayd deyapman. U qaytni bekor qilib yuborishga hech kimning haqqi yo'q. Hukm o'sha qayt bilan sobit bo'lish kerak. Masalan, aytdik-ku, ba'zi oyatlarda Alloh taolo mu'min qul ozod qildi deb keladi ba'zi hukmda. O'sha hukmda demak, aynan mu'min qul ozod qilish kerak. U mu'minligi shart emas deyish hech kimning haqqi yo'q uni. Illo dalil kelsa o'sha qayt, ya'ni shart e'tiborga olinmasligiga, ana unda mayli, o'shanda biz uni e'tiborga olmasligimiz joiz bo'ladi. Masalan, mahram ayollar, uylanish mumkin emas ayollarni sanab turib, Alloh taolo aytadi: sizlarning qaramoqlaringdagi, sizlar qo'shilgan xotinlaring bilan yetaklashib kelgan qizlar, sizlarning tarbiyalaringdagi qizlar ham sizlarga uylanishlaring haromdir, deydi. Ya'ni masalan, men bir ayolga uylansam, u ayol avvalgi eridan bir qiz yetaklab kelsa, ana shu qiz menga harom bo'ladi. Endi ana shunda Alloh shart qo'yibdiki, qachon o'sha qiz menga harom bo'ladi? Onasiga duxul qilgan bo'lsam.
Masalan, men bir ayolga uylansam-da, u bilan qo'shilsam, keyin uni qizi menga harom bo'ladi. Alloh shuni shart qilib qo'yapti, qarang. Demak, bundan chiqadiki, bu qayta e'tiborga olish kerak. Agar men bir ayolga uylansam-da, uni u bilan qo'shilmasdan turib, shuni uni taloq qilib olsam, keyin uni qiziga uylanishim mumkin bo'ladi. Chunki Alloh shuni shart qilib qo'ydi mana. Demak, men bitta ayolga uylansam-da, shunda u bilan qo'shilmasdan turib, shu zahoti taloq qilib olsam, keyin uni qiziga ham uylanishim mumkin bo'ladi. Kechagina ayasiga uylandim, bugun qiziga uylanaman. Chunki qo'shilmagandim ayasiga. Lekin agar qo'shilsang, deyapti mana. Ana endi u qiz senga ham qiz bo'lib qoladi, deyapti. Ana hozir demak, shunaqangi xotin bilan nitegalashib kelgan qizni bizga mahram bo'lishligini qayti bor. U qachon? O'sha onasiga qo'shilgan bo'lsa. Aks holda mahram bo'lmaydi. Bu qaytni nobatga olish kerak bo'ladi. Demak, qiz qachon mahram bo'lar ekan mana onasiga uylangan kishiga? Onasiga uylangan kishi onasiga duhul qilgan bo'lsa. Ana shunda er hurmati sobit bo'ladi bu yerda qizga. Bu nikoh onasiga duhul qilish bilan qaytlanyapti. Duhul bu shunchaki aqd, nikoh aqdi degani emas. Ya'ni u qo'shilish deganida u. Ammo oyatda yana bitta qayd bor. Qaramoqlaringizda bo'lsa o'sha qizlar deb qo'ygan joyi bor. Buni usul fiqhda ham, umdatul ahkomda ham tushuntirganmiz bu joyini. Xo'p, buni ham qayd deb inobatga olamizmi? Ya'ni qaramog'imizda bo'lmasa u. Masalan, men bitta ayolga uylandim, u bilan qo'shildim, uni qizi bor, lekin dadasi bilan yashayapti u. Meni qaramog'imda emas. Alloh hozir oyatda qaytlab qo'yapti, qaramog'laringda bo'lsa deyapti. Buni ham hozir qayt deb inobatga olamizmi? Ya'ni dadasi bilan yashayotganligi uchun menga mahram bo'lmaydi bu. Faqat men bilan yashaganda menga mahram bo'lib qoladimi? Ana bu qaytni inobatga olamizmi yo'qmi? Hozir aytayaptiki, bu qayt bu chetlanish uchun qo'yilgan qayt emas. Ya'ni aks holda bunaqa senga mahram bo'lmaydi deb hukmni uni ostidan chiqarish uchun qo'yilgan qayt emas. Bu aksariy qayt deyiladi, ya'ni qaydul kashif deyiladi. Shu fiqhda gapirganmiz bu narsani. Ya'ni shunchaki tushuntirib beryapti masalani bu yerda. U birovni uyda katta bo'lganligini masalaga daxli yo'q qizdi. Bunga hukm nafs qaytlanib qolmaydi. Uni hukmga ta'siri yo'q. Bunga dalil chunki Alloh taolo aynan shu oyatda o'zida aytgan: "Agarda o'sha xotinga duhul qilmagan bo'lsanglar, bitta xotinga uylanganda, uni qiziga uylanishga sizlarga gunoh yo'q" degan o'sha oyat davomida. Bitta xotinga masalan men uylanganman, duhul qilmagan bo'lsam, uni qiziga endi uylanishligimga gunoh yo'q, uni taloq qilgandan keyin onasini. Mana shunda Alloh taolo uni qiziga uylanishda gunoh yo'q deganda, u qiz meni qaramog'imda katta bo'lganmi, o'zining dadasi bilan katta bo'lganmi, uni ajratmadi. Demak, yuqoridagi qaramog'ingda bo'lsa degan joyi u hukm uchun kelmagan narsa deyiladi. Muhimi qisqasi bitta shart bor. Menga mahram bo'lishligi, meni xotinimning qizi. U nima? Men uni onasiga duhul qilgan bo'lishim. Duhul nima? Ya'ni qo'shilgan bo'lishlik. Xo'p, agarda mana mahram bo'lishlikni qayti, ya'ni sharti o'sha qiz erdi qaramog'ida bo'lishligini shart qilingan bo'lganda, bu hozir mana halolligida zikr qilingan bo'lardi. Haromlik o'sha qayt yo'qolganda ketgan bo'lardi. Ya'ni u nima onasiga duhul qilish bilangina ketgan bo'ladi, deyapti. Xo'p, mavzuni yakunlaymiz mana qoidalar misollari bilan. Agar bir odamni bir bayga vakil qilsak, xo'p, mutlaq vakil qilsak, masalan, olib borib mana narsamni sotib keling desam, mana bitta qo'shqorni yoki bitta molni berib, mana siz bozorga olib borib sotib keling desam sizga, siz vakil deylasiz shunda. Mutlaq vakil qilsam sizni mutlaq bo'ladi bu. Uni xohlagan narxga sotishligi mumkin bo'ladi, o'zi munosib deb o'ylagan. Ozmi, ko'pmi farqi yo'q. Chunki men aytmadim. Mutlaq keldi bu narsa. Bu Imom Abu Hanifa rahimahullohda shunday kelgan ekan. Bayga mutlaq vakil qilsa mutlaq bo'ladi. Siz pulini aytmadingizmi? Keyin ertaga men sotib kelsam, men nimaga arzon sotdingiz deb talab qilishlikka haqqingiz bo'lmaydi masalan. Mutlaq keldi bu. Lekin agar vakil qiluvchi shaxs bir narsani sotishni bir vakilga buyurganda muayyan naqd belgilab bersa, vakil odamga lozim bo'ladi, o'sha naqdgagina qaytlanish kerak. Undan boshqa naqdga sotmaslik kerak. Masalan, men sizga mana shu telefonni berib, shuni 100 dollarga sotib keling desam, siz shuni o'zlashimchalik qilib, masalan, 50 dollarga sotib kelsangiz, men sizdan ochtasini talab qilaman. Qaytdan topsangiz, topib bering. Men sizga falon summa soting degandim, deyman. Qaytlagandan keyin qaytga amal qilish kerak bo'ladi. Shunday deb mana Iroq qonunini keltiribdi. Xo'p. وإنما كان الحكم كما جاء في هذه المادة لأن دليل التقيد تقيد الثمن جاء نصا فتجوز مخالفته deyapti. Yuqorida gapdi o'zi. B misoli. Agar bir odam bir odamni bir narsani sotib olib kelishga vakil qilsa, aksi endi bu yuqoridagi. Yuqorida sotishga edi, bu yerda sotib olib kelishga.
lekin narxni belgilab bermasa vakil xohlagan narxni sotib kelishga haqqi bo'ladi, ozroq aldansa ham deyapti. Lekin juda katta aldov bilan aldanib sotib kelmaslik kerak. Ya'ni masalan men sizga boring bozordan bir qop bug'doy olib keling deb jo'natib yubordim sizni. Pulini aytmadim. Siz bordingizda bozorda narxni ko'rib o'zingizcha olib keldingiz. Shunda kerak bo'lsa qimmatga olib kelib qo'ygan bo'lgan taqdirdami ozmoz aldanib. Men sizni yoqangizdan tortishga haqqim yo'q, nima qildingiz? Necha pulga sotib keldingiz deb. Aytish kerak edi necha pul bo'lmasa. Qaytlashingiz kerak edi, qaytlamadingiz, mutlaqligicha yuradi. Lekin g'ubnu fahish bo'lsa talab qilishga haqqi bo'ladi. Masalan, bozorda bir qop bug'doy 100 dollar, siz boribsiz, bir qop bug'doy 1000 dollarga sotib kelibsiz. G'ubnu fahish deydi buni. G'ubnu fahish degani juda qattiq aldanish. Ana shunda men sizdan talab qila olmadim, nima bola qilib keldingiz deyman. Unda ya'ni qaytlamagan bo'lsa ham hatto. Xo'p. وذلك لأن وكالته وإن كانت مطلقة إلا أنها مقيدة دلالة بعدم التجاوز إلى الغبن الفاحش دياب. يعني garchi men sizga mana naqd belgilamagan bo'lsam ham, lekin juda katta aldangandan keyin o'zi odatda u aldanish inobatga olinadi-da, ya'ni agarchi uni men qaytlamagan bo'lsam ham deyapdi. Xo'p, mana shu yerda demak misollar tugadi. Inshaalloh 10-chi qoidadan kelasi darsda davom etamiz. Dalil turgan joyda ijtihodga o'rin yo'q degan qoida. Buni yuqoridagina qissalar darsimizda iblis misolida aytgandik. Allohu a'lam.